Bugun stilistlarimni xursand qilaman. Stilistlarimga Ilmi Qurt tomonidan ajoyib qurtlar berishdi. Ilmi Qurt tomonidan bizga ajoyib zo'r qurtlar berishdi. Men hozir stilistlarimga beraman. Mana, stilistim, oling, maza qilib, choylar bilan sekin ketaveradi. Ilmi Qurt juda ham yaxshi. Maza qilib, ha, iftorlardan keyin sekin yeyverasizlar, mana. Zo'r ketadi, mana olasiz sizga, mana. Подарок. Ilmi Qurtga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Juda ham mazasi zo'r, sizlarga ham tavsiya qilaman, profillarini qoldiraman. Bemalol заказ qilsanglarchi, eshiginglarni tagiga ham olib kelib tashlab ketadi qurtni. Mazza qilib iste'mol qilasizlar. Olamiz, olamiz, mana Ilmi Qurtni вообще zo'r. Qo'y, mana olamiz. Ilmi Qurtlari вообще hammaga tavsiya qilamiz. Zo'r qurt! Ko'rsatyaptilar. Voy, заказ qilsangizchi, mani muxlisim, uyingizga mana bunaqa коробка larda tashlab ketishadi. Keyin siz sekin hozir armanda o'zingiz bilan stol yasatib qo'yib, a, qurt sekin iste'mol qilasiz.